tuman nurli manzil mahallasi mahalla raisi, oila va xotin-qizlar va ijtimoiy ma'naviy masalalar bo'yicha rais o'rinbosari vazifasida ishlab kelmoqdaman. Bizga hozirgi kunda mana shu bugun nurli manzil mahallamizda ikkinchi sektor tomonidan kattalar poliklinikasi tomon tibbiyot birlashmasi tomonidan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik tashkillashtirilib ayollarning ayollar daftarida temir daftarda turgan ayollarning sog'liklari uchun tibbiy ko'rikdan o'tkazilib ularning sog'liklari uchun kerakli dori darmonlar berilib shunday ishlar tashkil qilinmoqda. Buning uchun biz Denov tuman prokurori sektor rahbarlariga juda katta minnatdorchilik bildiramiz. Bunaqa nimalar, tadbirlar, tibbiy ko'riklar doimiy bo'lib turishini xohlaymiz. Boshlig'a rahmat. Bepul tekshirib qo'ydi. Kasalimizni yaxshi ko'rdi. Rahmat vrachlarga. Rahmat. Mana bugun Nurli manzil mahallamizda 2-sektor prokuratura tomonidan tibbiy ko'rik tashkil etilibdi. Katta rahmat buning uchun. Mana keldik, hamma doktorlardan o'tdik. Baraka topishsin, rahmat. Mana dorilar bilan ta'minlashyapti. Agar bunaqa ko'riklar bo'lishini, ko'proq bo'lishini xohlardik. Mas'ul tomon odamlardan hammasidan minnatdormiz. Katta rahmat. Bunaqa ko'riklar ko'proq bo'lib turishini xohlardik. Thank you.